Farzandlaringiz bormi? Hı? Allohga behisob shukur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Rahmat. Bu haqiqatda uyushtirilmagan, man o'zim yurakdan chiqdi. Farzandlaringiz nomidan sheraki beraman sizga. Bo'ladimi? Kimlar uchun yuksaklarga parvoz etgan zo'rman men. Lekin ular bilmaydilar hali hamon g'o'rman men. Yonimdagi jannatimni ko'rolmagan ko'rman men. Chin manzilim yonimda-yu uzoqlarni ko'zlabman. Yonginangda yuribman-u qariganing sezmabman. Dunyoga keltiribsan, oq yuvib, oq tarabsan. Umri uzoq bo'lsin deb yaratgandan so'rabsan. Tong saharda kuzatibsan, tun bo'yi yo'l qarabsan. Menchi o'ynab kulibman, zerikmabman, bezmabman. Yonginangda yuribman-u qariganing sezmabman. Gar yutalsam darmon qilib ko'rpachaga o'rarding. Hol ahvolim so'rab tinmay parvonalar bo'larding. Qosh ko'zlarim lat yesagar uzoqdan ham ko'rarding. Necha yilki oyoqlaring zir qaqsharkan bilmabman. Yonginangda yuribman-u qariganing sezmabman. Qayda qoldi jonim, onam, kamon qoshlaring qani? Oq ro'moling ostidagi qora sochlaring qani? Go'zal husning qani, ona durday tishlaring qani? Xayolimda hali hamon sening navqiron suratingni chizyapman. Yonginangda yuribman-u qariganing sezmabman. Oy o'tarkan, yil o'tarkan, tong otib, kun botarkan. Onaizor farzand nima bersa shuni yutarkan. Qariganda hatto non ham oshqozonga botarkan. Yumshoq nonga qaymoq surtib choyga qo'shib bermabman. Yonginangda yuribman-u qariganing sezmabman. Kimlar uchun yuksaklarga parvoz etgan zo'rman men, lekin ular bilmaydilar hali hamon g'o'rman men. Siz qarimagansiz, siz yoshsiz, go'zalsiz, sog' bo'ling, sog'lik.